Oyi. Labbay. Men gapga ketayotgandim. Kechki ovqatga ulgurmasam kerak. U bu narsa tayyorlab qo'yarsiz. Mayli. Xo'p bo'ladi. Keyin oyi, bolalar maktabdan kelsa ko'chaga chiqib yurmasin, xo'pmi? Ularga kartoshka bilan go'sht qovurib bersangiz, mazza qilib uyda yeb o'tirishadi. Mayli, xavotir qilmang. Uyda o'tirishadi, o'zim qarab turaman. Xo'p, keyin oyi, pulingiz bormidi? Yo'l kiriga pulim yetmayotgandi. Haligi bormidi pulimiz, qolganmikin. Voy, kechagina nafaqa pulini oldingiz-u? Ha, mana 50 mingcha chiqib qolar. Mana shu oxirgi pulim ekan. Haligi nafaqa pulimmi? Ha, qizingiz ketib ketdimi deyman, oyijon? Yo'q, qizim bir so'mimni ham olmaydi. Eringiz olib qo'ydi-ku, uy solig'ini to'layman deb kecha. Ha, bilmagandim. Mayli, yaxshi o'tiringlar, oyi. Yaxshi boring. Siz haqiqat, siz yer ko'kka ishonmaydigan qizingizdan o'g'lingiz umuman xabar olmay ketdi. Qancha gapirsam ham gapim o'tmayapti, dadasi. Qachon bunchalik bemehr bo'lib ulgurdik? Qachon? Ya Elyor. Ha, bormisan o'rtoq bu dunyoda? Yaxshimi? Ko'rinmaysan? O'zing yaxshi. Ha, bo'lar ekan, shaharda yursang ham. Chetel yuribsanmi deyman. Hozir Chetrat otaga yoningga boraman. Xo'p. Azamat, Elyor, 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 bormisan, tinchmisan? Tinchmisan? Toshkentda ko'radigan kunim bor ekanmi sen? Bir-bir kelib turaman. Salom. Furenda Rossiyaga, chet ellarga meva tashib charchamadingmi shuqilar? Ay, yuramiz endi, qora qozon qaynash kerak-ku. Sog' bo'lgin. Ko'rib xursand bo'ldim. Rahmat, o'rta. O'tgan hafta gapga kelmading, hammamiz shu o'tgan hafta Turkiyada bo'lib qoldim-ku. Shu firmaning ishlari bilan. Senga ham narsa ham bor edi, uni o'tkazib kim keldim-da. O'zbekiston bilan chet el orasi bir qadam, o'tani Chorsoga tushib kelganda tushib kelasan. Ne, ba'zi o'zimni ham jonimga tepib ketadi. Uyda o'tirgim keladi, to'g'risi. Joning sog' bo'lsin. O'zing nima gap? Yuribmiz, qora qozon qaynatib. Fura qalay, fur quyuribdimi? Endi yurmasa bo'lmaydi, o'rta, bilasan-ku, bola chaqa och qoladi. Kambag'alga shashlagan ovqat deganda yuribmiz. Qomir-qomir qalay. Hamma pul sizlarda o'zi. Endi bo'ladi amallar. Men qara, kelasi hafta bo'xon tug'ilgan kuni. Kelarsan? Yo, yana ketib qolasan. Qilar ekanmi? E, qilar ekanmi deganing tug'ilgan kuni deyapman-ku. Yo, samolyotlarning atmin qilayman. Shunaqa qilgan. Kelasan ham bo'lsam? Albatta kelaman. Yo'ldan qoldirmayman bo'lsam? Xo'p. Bo'pti, o'rta. Xo'p, o'rta. Sog' bo'lgin. Xo'p, o'rta, sog' bo'lgin. Xo'p, sog' bo'lgin. Xo'p, rahmat. Nimaga u kechamsin deydi? Ha, nega? Borgan sari biznesi gurkirab ketyapti-yu. Nechta viloyatlarda filiallarni ochdi. O'zingda nima gapmish? Nimaga bo'lardi? Nima? Bir fura to'la qo'l meva chirib ketganini, qancha pulga tushganini aytaymi senga? Meni bir omadim kelsa, 2-3 marta sinayapman. Lekin bu hech ham sinmaydi. Nimadir siri bor-da buni. Nimadir siri bor. O'zing yaxshimisan, qizim? Yaxshi, rahmat. Ancha ozib qopsan-a, bolam. Kuyovmi, ishlari yaxshimi? Yaxshiman, oyi, yuribman.
Erim ham ishlari yaxshi. Endi kunda kiraga chiqib turibdi-la, nasibiga yarashasi bo'libdi. Ha. Mana shu kuyovim ham ishxonadan qisqarishga tushgani chatoq bo'ldi-da. Nima ham qilardik endi? Yaxshigina hech narsaga zo'riqmasdan yashab turuvdinglar. Boshga tushganni ko'z ko'rar ekan. Mayli, o'zingizdan gapiring. O'zingizda nima gaplar? Ani kun oyog'im og'riyapti deyotdingiz. Bezovta qilmayaptimi? Yo'q, hammasi yaxshi. Sira ham xavotir qilma, bolam, yaxshiman. Akam, kenim, jiyanlarim yaxshimi? Negadir ko'rinishmayapti? Ha, akang ko'tara savdodan meva-cheva olgani ketdi. Kenayim bo'lsa, gapga ketdi. Har oyda 500 dollardan gap o'ynaydi. Voy vachani xotini. Tinch bo'lishsa bo'ldi. Ha, endi ana jiyanlaring bo'lsa, maktabda. Ha, maktabga ketgan. Bolam, biror kamchiliging bo'lsa, aytgin. Ha, Xudoga shukr, akang toparmon, tutarmon. Qarab turmas. Yo'q, hammasi yaxshi, oyijon. Xavotir olmang. Onajonim, akamni oldiga borganimda qilgan muomalasini qanday aytaman sizga? Assalomu alaykum, aka. Va alaykum assalom. Ha, nima chaqirtirding shu paytda? Aka, kichkina o'g'limni mazasi bo'lmay qoldi. Sarg'i kasal bo'lib qoldi. Xo'p, nima qilay shunga endi? Shunga dorilari biroz qimmatroq ekan. Agar iloji bo'lsa, ozgincha pulda yordam bering, aka, iltimos. Boshingda ering bor, nima qilyapti u, Sulohmon? Qaramaydimi bolasiga? Erim ham harakat qilyaptilar, iloji bo'lmayapti. Nima qilsinlar? Akrani puli kam bo'lsa, iltimos, akajon. O'lgunimcha sizni duo qilaman. Yordam bering, akajon. Sen ham qiziqsan-da. Ha shuni ertaroq aytmaysan, bor pulim molga tikib qo'ygan bo'lsa, qayerdan topaman pulni? Kecha birdaniga mazasi bo'lmay qoldi. Tez yordamni chaqirgandik, sarxikka o'xshayapti deyishdi. Shifoxonaga olib ketdik. Hattoki turmush o'rtog'im senga yuqmasin deb o'zlari olib yotibdilar. Iltimos, akajon, 2-3 million berib turing, iltimos. Menga pul aroqdan oqib kelgan. Yo'q, qayerdan olaman 2-3 millionni? Va senga nima yotig'icha tushuntiryapman. Pulimni hammasini kecha molga tikib qo'ydim. Yo'q uyda pul. Bir ilojini qilib bering, akajon, iltimos. Qayerdan olib beraman? Qayerdan olib beraman? Axir jiyaningizga rahmingiz kelsa, shifokorlar jigarini ancha ishigan deyishyapti. Madina, hozir meni umuman ilojim yo'q. Qo'limdan faqat bitta narsa yordam keladi, shu duo qilishim mumkin. Boshqa umuman imkoniyatim yo'q. Faqat to'g'ri tushun. Mayli. Sizda iltimos, oyim bilmasinlar, qon bosimlari oshib ketadi. Yo'q, bunaqa narsani aytmayman, bilasan. Buyog'ini o'zim amallarman. Shunaqa qilgin. Bo'pti, senim, men boray, ishlarim ko'p. Qarab turishdi menga. Bo'pti, shifo bersin bolangga, yaxshi bo'lib ketsin. Bo'pti, xo'p. Yaxshi ish. Allohim, dilim og'rimadi. Akamni o'zing panohingda asra. Otamdan qolgan yolg'iz yodgorim. Qizim, mendan nimanidir yashiryapsan. Nimadandir xafasan. Chiqni gapir, bolalaring tinchmi? Sog' omonmi? Nimani ham yashirardim, oyijon. Hammasi yaxshi. Biroz ishda charchagandirman. Nega charchaysan, bolam? Axir kuyovim seni hech yerda ishlatmasa, uyda o'tkazib qo'ygan bo'lsa, oilani o'zi tebratayotgan bo'lsa, ha, umri uzoq bo'lsin kuyovimmi, baraka topsin, qo'sha qaringlar, bolam. To'g'ri aytasiz. Kuyovingiz yaxshilar. Toparmon, tutarmon, bola chaqam deydilar. Endi ozgincha ishlari yurishmay qoldi.
Mayli, lekin bir ikkita joylarga og'iz sop ko'rdilar. Tuzukroq ish bo'lsa chaqiramiz deyishdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka. Mehmon kelib qopti, mehmon. Singiljonim yaxshimisan? Assalomu alaykum. Yaxshi keldingmi? Rahmat. Tuzukmisan? Bolalaring yaxshimi? Rahmat, yaxshi. Kuyovingizam yaxshilar. Yaxshimi kuyov bola? Ana, ona. Amin, tinchlik xotirjamlikni bersin. Alloh akbar. Yaxshi o'tiribsizmi? Rahmat. Sen ham yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Yaxshi keldingmi? O'z yaxshimisiz? Ering qalay? Yuribdimi chopillab? Yaxshilar, kunda kiraga chiqadilar. Yaxshi. Onam ko'rgan keldingmi? Qara, bugun ertalab qo'yarda qo'ymasdan nafaqa pullarini menga berdilar. Ha, onam? Men ham shu uyda yashayman. Bu pulni olib to'lagin. Nafaqamni, soliqqa deb pulni berib yuborsalarda. To'g'rimi onam? Yo so'radim bu pulni. O'z berdisi, to'g'rimi? Bolam, axir nafaqa pulim sizlardan ortmaydi-ku. Ha, onam, onam, yomon qilasiz. Ha, kanishni ortmaydi-da, onam. Bu yerda bitta men yashamayman-ku. Ha, yashaganingizdan keyin nafaqa pulingizmi, boshqasini berasiz. Ha, shu yerda turganingizdan keyin siz ham to'laydingiz. Endi hamma narsa meni bo'ynimga emas-ku. Soliq ham, ro'zg'or ham. Gapakan deb gapiraveraman hamma narsani. Yeringa salomni qo'yarsan? Mayli, ona, xavotir olmang. Ko'rdingmi qizim? Xotini 500 dollardan gap o'ynaydi. Bolalarini bo'lsa Shafqor haydovchi maktabga oborib olib keladi palon pulga. Bular esa meni nafaqa pulimga qarab qolishgan. Agar bermaydigan bo'lsam qozon tovoni tars-turs qilib er xotin eshiklarni qarsillatib yopishadi jahl qilib. Mayli, siqilmang oyi. Qo'ying, ularni o'ylamang, hammasi yaxshi bo'ladi. Undan ko'rasiz, o'zingizga qarang, kiyining, bozorga boring, chiroyli kiyimlarni olib, xolalarimni ko'rib, bir ko'yingizni yozib keling. Aytgan qizim. Mayli, ko'yingga. Haliki mana buni olib qo'ying. Yo'q, oyijon, kerak emas. O'zingiz ishlatasiz, yo'q. Tunu kuni. Xolayni o'g'li Ahrorjon berib ketdi. Yo'q, yo'q, oyijon, o'zingiz ishlating. Chiroyli kiyimlarni olib, kami ko'rsangizga ishlatasiz, oyijon. Bularga berganim bilan bab to'ymaydi. Ol, biror qora xolingni ishlatasiz, oyijon. Olmasang, xafa bo'laman, ona o'lgusin. Bolam. Onalarni buyuk qilib yaratgansan-da, Xudoyim. Qalbidan qiynalayotganimni sezyaptilar. Olgan qarzimni to'larman. Nozik nihol bo'yingdan janona qiz janona ayniqsa qosh ko'zingdan yagona qiz yagon nozi o nozi voy dadajonisi yo'ldan charchamay keldingizmi? Yo'q, qanaq kiyganimni ko'ryapsan-ku, hosil oling onash. Voy, otasi bor paytida to'g'ri xonamizga kirar, suhbatlashib sog'inchlarim bosilgach xonasiga chiqib ketardi. Hozirchi esiga tushib qolsam kiradi, ertalab duo olib ketishiyu otasi bilan tuproqqa ko'milib ketdi. Mayli, boshi omon bo'lsin. Ancha ko'payib qolgandi. Men qara, Xudo xolasa, mana shu yilning oxiriga bir umra safarga borib kelamiz. Ha? Hamma borib keldi. Sindoshlardan bitta men qopqon bormagan. Men ham bir borib kelay. Ay, shuni ayting. Meni ham olib borasizmi, Azamat aka? Olib borasizmi? Nimasini olib tashlaysiz? Billalashib boramiz. Ikkalamiz hojata hojona bo'lib, oppa kiyimlarda uzun bo'lib kirib kelamiz, ha? Ya'ni o'rtog'im bordi, 50 yor pismoq. Shu katta hajga borib yubdi. Indamabdi-yu, qara, birozim aytmabdi, ketyapman ham demabdi, kelyapman ham demabdi, qara. Yo'q, undan nima kamim bor? Pulim bo'lsa bor,
Doğru mu? Ne mekanım var? Topa doğru. Vay bizden bar aylık dadası. Hammanın kuzunu oynattı. Bir bar geleylik. Bir bar aylık gelemiz. Hani kürsünler için olsa? Hani? Gelin. Vay mince ağır buzum geyiz. Ha pul buladı. Ağır bulmaydı. Onaş. Allah'ım. Umre ziyaretine adamlar kuzu uçum. Hoca korsunga borib kelishini niyat qilayotgan o'g'limni gunohlarini o'zing kechirgin. Umrbod muborak baytinga borib ziyorat qilishlikni namozimda iltijo qilib so'ragandim. Bolam oborar degan ko'nglimda umid bor edi. Umidimni uzdim bugundan. Lekin o'zing baytingga chaqirgin yaratgan Tangrim. Ye, Elyor. Azamat. O'rtoq, qalaysan? Qalaysan? Yaxshimi, tushunsan? Tushunsan, vaqt tursan. Ha, taksi kutib turdim. Toycho qani? Toycho shifoxonada, beli og'rib qopti. Ha, o'tir, olib qo'yaman. Ha, yo'q, seni bezovta qilaman, yo'ling bo'lmasa. Yo'q, o'tir sen-chi, o'tir. İşlerin yakışı mı o ziyine? Azamat, uzun sen. Rahmat, teçhiz o ziyine. Olmasa mı? Ha, rahmat. Uzur. Gel benim ama. Labbe yapacağım. Assalamu aleyküm. Yok, benim ola. Ciğerlerim. Geliyor, ukacığım. Ciğerinin çakalığı bilen birinci gelişige 5-6 tabu olup gelişedi deyip oturgendim. O? Kaynonası Çile Gruzon'ge 50 kişi bulup boramız. O yüzden gidip uyuyduktu. Vay ne meyken deyip bana hapa canım. Ne meyken de şun gibi sıkılıp yıkılıp oturmuş mu? Hap 50 de olsa kötü olamız. 100 de bulup kemiydim hapa canım sizi kuz yaşınızı arzı mıydı? Ozu tuyunuyam, sepiniyam, sen kılıp uzattın. Şimdi yine senge asılamam mı? Ne hapa canım, cigarlı ortası deyip şuna kadar buladı mı? Bo'ldi. Qudaysh kunni belgilasin. Men o'zim restoranni tayin qilaman. Hech ham xavotir olmang. Hijolat bo'lmang. Hamma chiroyli bo'ladi, opa. Jigaringiz bor-ku, men borman-ku. Topganini juda qiynalib o'tirasiz. Opa singillarga sarflab yuraverar ekanda bu yana. O'zim ham hayron bo'ldim, ha. Buni bu topishiga qo'sha-qo'sha mashina yo'q. Uchastkalarni olsa bo'lardi-yu deb. Pul topib aql topmagan ahmoq. Minnatdor bo'larmidi o'sha opang, yo ukang, sening. Sizga kerakli bo'lgan o'sha latta pitalar, ismi sarpa suruvlarni hammasini olasiz. O'ziga ham bir qator chiroyli kiyim qiling, opajon. Xo'p, sog' bo'ling, opajon. Xo'p. Opangmi? Ha. Juda ko'p yordam berasan mana shu opangga. Qocham o'tib qolgan. Uch qizlari bor, oxirgisini ham uzatdik. Shu jiyanni chaqalog'i bilan kelishini kutib olish kerak. Shunga xavotir olib, nima bo'ladi, nima qo'yadi deb maslahatga qilib tiladi. Ha, bilaman. Uchta qizi bor edi, adashmasam. Uchalasini ham o'zing uzatib berding shekilli. Ha, bu yog'i endi oyog'ini yelkaga qo'yib osilib olib ketibdi ular. Bunaqada topganing opasining, akugingdan oshmaydi-yu, oshna. O'zicha topayotganim ham hammasi shularning duosi bilan-da. Allohim ularning nasibasini menga qo'shib bergan. Pulim bor, imkoniyatim bor. Nega endi jigarlarimga yordam bermasligim kerak, oshna? To'g'rimi? Lekin sendan bu gapni kutmagandim. Bilaman, hazil qilib gapirding. Lekin mayli. Oye, oye, akam qanalı. Voy, akam, chaqiray akam. Tinchlikmi, balam o'tirmamanda gapir. Azamat, azamat. Ha, nima gap? Assalomu alaykum. Yig'lab keldik, qarang. Davrod akamni ichki ishlar xodimi tutib olib ketishdi. Voy, nega olib ketadi? Nimaga olib ketdi?
kira qilib yurganlar edi, mashinalar edi, o'g'irlangan kompyuterlarni olib ketayotgan ekanlar. Ularni ichki ishlar xodimi to'xtatib, tutib olib ketishdi. Biror aybi bordir olib ketgandir, o'zini-o'zi olib ketmaydi-ku. Davron akam hattoki qo'shnini cho'piga ham tegmaydilar-ku. Bilasiz-ku aka buni. Sen qayerdan bilasan tegmasligini? To'g'ri. Kuyov unaqa odam emas. Menga qara Azamat, o'zing yordam bergin. Qanaqa yordam beraman? O'sha yerdagilar bilan men gaplashdim. Akajon. Xo'sh. Yaxshi bitta advokat topib, gaplashib, aybsizliklarini isbotlab olib chiqsak bo'lar ekan. Ho, puling bormi advokatga? Bormi puling? Bo'lsa bor gaplash. Akajon. Bolam, unaqa dema. Nima deydi? O'zingni puling bor-ku, yordam berib turgin, qaytarishadi. Qutqarib ol. Buni hozir ortiqcha pulim yo'q meni. Uni ustiga puli berganimda qachon qaytaradi buni kerakash yeri? Yuraman endi. Qachon berarkin deb? Akajon, iltimos, berib turing. Oqlanib chiqqanlardan keyin ishlab beradilar. Iltimos. Onaxon, akangizning gapini eshitdingizmi? A? O'sha advokatga 1000 dollar berish kerakligini bilasizmi? Akajon, oxirgi umidim sizsiz. Iltimos, berib turing. Sening uchta bolasi bilan qolib ketmasin, yordam bergin. Kecha yo'ldan kelding-ku, puling bor-ku. Kecha iltimos, berib turing. O'zbekcha gapiryapman, pulim yo'q deyapman. Tushunyapsizmi o'zbekchani? No money, no. Tinch qo'yinglar, meni boshim ortmasdan. Senga kim aytdi o'g'riga tegi deb? O'zing pishirgan osh aylanib ham o'rgilib ham o'zingsan. Sening qarshatim. Boshqa qilib yo'q. Umraga borgan ziyorating qabul bo'ladimi? Oyi, nima? Meni erim o'g'ri kuyovingizni asrab qolaman deb itta ertalabdan kechgacha ishlashlari kerakmi? Nega o'g'ri deysiz? Kuyovim o'g'ri emas. Kuyovim halol yigit. Yig'lama qizim, bo'ldi. Chorasi topilib bo'lar. Rahmat janob. Siz bilan tanishganimdan, siz bilan hamkor bo'lganimdan juda ham xursandman. Kelajakda yaxshi-yaxshi katta rejalarni amalga oshiramiz. Xo'p. Xo'p, sog' bo'ling. Adyor. Qalaysan, yaxshimisan? Ishlaring yaxshimi? Oyim, kelin, bolalaring yaxshimi? Kechon, o'zingiz tinchmisiz? Ovozingizni eshitay deb qo'ng'iroq qilayotgandim. Kun bo'ldi. Uyga kelmaysiz. Sog'indik aka. Men ham sizlarni sog'inganman. Menga qara. Oyimni ol. Singlimni, opamni, o'zingiz oilang bilan, bolalaring bilan bir kechqurun o'tirish tashkil qilinglar. Bir diydorlashaylik. Bo'ldi aka. O'zi o'tirmaganimizga ham bir oydan oshib ketibdi. O'zi har oy gap o'ynashimiz kerak. Shu bahona kafeda uchrashardik. Lekin gap bahona, diydor g'animat ukajonim. Ha, boshqa masalalarda ko'rishganda gaplashib olamiz. Bo'pti jigar, o'zingni ehtiyot qil. Xo'p. Dadasi yaxshi o'tiribsizmi? Ha, aytgancha, siningizning ishi nima bo'ldi? Eri qamalmasmikan? Hozir so'rasam yana osilib olishadi. Ha, peshonasida bo'lsa qamaladi, bo'lmasam yo'q. Shunga ham boshim og'ritib yuraveraman endi. To'g'ri qilasiz dadasi. Shuncha pulni berib, ulardan keyin olib bo'larmidi? Yo'q, o'zi eski arabasini zo'r sudrab yurgan bo'lsa, hozir pul berib qo'yib so'rasang ko'zing yomon ko'rinasan, xuddi sen qarz so'ragandek. Hozir pul berib baraka topasanmi hozir birovga? Hamma gapingiz to'g'ri. Nozik, men qara. Hozir xaridini ochgan, ana qolib keldim. Ko'chaning yuzidagi qassobxonada bitta qo'zichoq so'ygan ekan. Qovurg'ilarni choptirib tayyor qilib olib keldim, seni qiynalmasin deb. Bitta qozon qolib qo'ygan joyim. Bo'ldi. Qara, qozonga olib qolasan, keyin yonida bitta paketda anaqa bor, to'sham bor. To'sham olib keldim. Uni ham bitta miltillatib qaynatib qo'ygan. Xo'p bo'ladi, dadajonisi. Hoziroq boshlayman. Qozon ko'p yin sog'indimda. Xo'p. Bo'pti jonim. Rossiya yo. Yuborgan mollarim yetib bordimi deyman-da. Alo. O, Mishaga, privet.
Как ваше дело, брат? Друг, ты что послал нам? Что послал? Ягоды, фрукты. Все красивые, свежие, брат. А чё? Нет здесь свежих ягодов и фруктов. Все прильно, гнилое все, воняет все. Я вас не понял, Мишаке. Дайте труп, пожалуйста, Рустаму. Алло, Азамат аке? Рустам? Shunmadan Mishaka nima deyapti? O'zim ham hayronman aka. Shundoq Mishakani bazasiga tovarni tushiramiz desak, furani ochsak mevalar aynib, suvi yer bilan bitta bo'lib oqib yotibdi. O, nimalar deyapsan? Qanaqasiga aynidi? Nima yo'lda xabar olmading biror marta? O, bir galam yarim fura meva aynib qolgandi. Bu safar bir yashigam sog'i qolmagan aka. Yo'q. Yo'q, yo'q. Yo'q! Bunaqa bo'lishi mumkin emas. U dushmanim ishi. O'sha mevalaringizga bironta chirigan narsani sovargan bo'lsa bu kerak bu. Hali tovarlarni pulni bermaganman-u, hali tovarlarni pulni bermaganman. Ustiga yarmini qarzga ko'targan bo'lsam, xonavayron bo'ldim-u. Mana ginayni. Dadasi nima bo'ldi? Dard bo'ldi, balo bo'ldi, ering sindi. Nima bo'ldi? Bor narqa chiqib turgan hozir asam buzildi, buzilyapti. Bor chiq. Shuncha pul, shuncha pul. Allohim, bir umr senga sajda qilib yashadim. Bundan buyon ham sajdadan bosh ko'tarmayman. Bir bag'ri ezilgan gunohkor bandangni iltijosini qabul ayla. O'g'limni yuragiga mehr shafqat sol, iymon sol. Menga ilgarigi mehribon o'g'limni qaytar Allohim. Senga iltijo qilaman. O'g'limni ishlari orqaga ketib ranglari ketib qoldi. Men undan xafa emasman. Uni gunohlarini kechir. Men undan sirdam xafa emasman. Ilgarigi mehribon o'g'limni menga qaytar. Uni yuragiga mehr shafqat sol. Mehribon qil, iltijo qilaman. O'g'limni ishlarini rivojini ber. Bolalarini baxtiga sog' omon bo'lsin. Iltijoimni qabul ayla, ijobat ayla. Mushkul oson hojat ravon bo'lsin bolamni. Hozir. Ya, assalomu alaykum. Assalomjon. Bormisan? Rahmat. Kechmisan, to'g'risi. Yashirsan? Rahmat qilasan. Qani kiramiz uyga? Yo, yo, yo. Toshib turdim. Onamni 60 yoshlikka to'lishlari munosabati bilan osh beryotdik. Shunga aytgani keldim. O'zing jigarlar, yaqinlar bilan o'tasizlar, xo'p? A shuni ovora bo'lmasam telefon orqali aytib qo'ysang ham bo'ladi, o'rta? Yo'q, endi baribir. Bahonada didor g'animat. Azamat, bilasan, yaqinlarim, oshnog'ayni, do'stlar, kursdoshlar, kollektiv, jigarlar ko'p. Endi el ichida yurganmiz, el oshini yeganmiz. Shuning uchun bir osh beray deb niyat qilgandim. Yaxshi. Onam ham xursand bo'ladilar. Undan keyin qariyalar uyi, bolalar uyiga ham osh tarqashni niyat qilib qo'ygandim. Uning uchun ham alohida alohida qozon qilingan. Baraka top. Shularning ustida ham o'zing bosh bo'lib o'tib tursang, yonimda tursang yaxshi bo'lardi. Xudo xolasa. Bir narsa so'rasam maylimi? Shuncha xarajat qilasan, mana aka-ukalaringga, opa-singillaringga, mana yana osh beryapsan uning ustiga. Shuncha pulni qayerdan olyapsan, o'rtoq? Bilasan, azamat. Men topayotgan pulimni qanchaligini sanamayman. Lekin bitta narsani bilamanki, yaqinlarimga, jigarlarimga ozgina ishlatadigan bo'lsam, sizlarga rahim qiladigan bo'lsam, o'sha kuni seziladiki, pulni o'zi yog'ilib keladi. Bilishimcha biznesda hech ham sinmagansan-a? Yo, men eshitmaganman. Nimaga sinay?
Axir men duo qilib turadiganlarim bor-ku. Onajonim, jigarlarim. Shuncha odam meni duo qilib turadi-yu. Nimaga sinishim kerak? Qolaversa, yaratganni o'zi qo'llab turibdi. O'rtoq, Xudo xolasa albatta yoningda turaman. Kutaman. Nega xafasan? Agar bom bir yordam, moddiy tomondan yordam kerak bo'lsa, bemalol aytaver. Yordam beraman. Hammasi yaxshi. Boringa shukr. Shu ko'ngil so'ragan uchun ham rahmat. Sani ham boringa shukr. Rahmat, o'rtoq. Kirsam bo'lardi. Xo'p, bora qolay. Sog' bo'l. Rahmat. Salom degin. Xo'p. Men futbol otamdan keyin singlimni uyga biror marta xabar olib kelmabman. Nahotki otamdan keyingi 10 yil meni shunchalik xudbinlashtirib yubordi. O'zim hashamatli uyda yashayapman. Singlim darvozasi eski. Oxir to'kilib ketgan uyda turganini bilmabman. Shuncha xurlasam ham biror marta qattiq gapirmagan. Qarg'amagan meni mushtipar singlim, pul topib aql topmagan nodon akangni kechir singlim. Aka? Madina. Madina. Sening jonim. Seni yig'latib shu kuyga tushirgan akangni kechir singlim. Sizdan xafa emasman akajon. Sina. Yig'latib qo'ygan akangni kechir Sina. Aytayapman-ku, sizdan umuman xafa emasman. Baxtimga sog' bo'ling aka. Har kuni sizni duo qilaman. Yuring, uyga kiring aka. Uyinga kirishga noloyiqman Sina. Avval kuyovni ishini apellyatsiyaga berib, advokat yollab qutqaraman. Ana undan keyin uyinga kiraman Sina. Baxtimga omon bo'lgin Sina. Akajon, iltimos, tez-tez kelib turing. Sizdan otamni isi keladi. Albatta. O'zingni ehtiyot qilgin Sina. Oyjon. Ha, bolam. Oyjonim, uxlamayapsizmi? Voy, bomdodga turgandan keyin uyqum o'chib ketadi, bolam. Uxlamayapman. O'zingiz yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, bolam. Jannatim, yaxshimi o'qidingizmi? O'zing yaxshi o'qidingmi, bolam? Kayfiyatingiz qalay? Yaxshi. Ko'z tegmasin. Ha, o'tiring, o'tiring. Bo'lsin, bolam. Ha, ona bola, nimani gaplashyapsizlar men siz? Qani, omin. Iloho omin. Hamma niyatingizga yetib yuringlar, bola chaqaylarning rohatini ko'rib yuringlar. Siz ham baxtimizga uzoq umr ko'ring, Allohu akbar. Alloh aytgan. Yaxshi davom turizmi onam? Rahmat. Onam, ano chetga furada mol yuborishni to'xtatdim. Ha. Yoqmadi u biznes. O'shanga xudo xolsa duo qilib tursiz, yangi biznes boshlayapman. Bir duoingiz kerak. Allohdan baraka so'rab duo qiling. Iloho amin. Boshlagan ishlaring barokatli bo'lsin, halolidan bergan bo'lsin. Topgan pullaringni faqat yaxshi kunlaringa ishlatish nasib qilsin, boshing omon bo'lsin, bolam. Siz ham 100 yoshlarga kirib yuring. Allohu akbar. Yana bitta yangilik, xonim. Ha. Xudo xolasa bugun kuyovingiz sudi bo'ladi. Ha. Hozir ishxonaga uchragach, qaytishda bir sud zaliga ham kirib kelaman. Bugun xudo xolasa oqlanish kerak. Boshingga bir duo qilib turasiz. Ishingizdan kesin. Aytganing kesin. O'zim bo'lsa men ketdim. Kamchiligingiz yo'qmi? Kamchiligi yo'q. Hamma narsa kerak bo'lsa aytasizlar, xo'p? Nozik telefon qilasan, xo'p? Xo'p, yaxshi boring dadasi. Xo'p, tushlikka biror narsa qilib qo'yarsan? Xo'p bo'ladi. Yaxshi o'tiringlar. Bugun Madina xonni ham chaqiring. Kechqurunga chiroyli qilib bir o'choqda osh damlang, xo'pmi? Keyin o'g'lingizda sizga surprizlari bor. Men hozir kelaman, oyijon. Kuzatib kelay. Nozik. Ha, kelyap, kelyapman, labbay, xos, xos. Xudoga ming qatla shukr. Voy,
sürprizi nima ekan? Ha, kuyovni to'ppa to'g'ri shu yerga boshlab kelsa kerak. O'zingga shukr. Onajonning go'zali. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom bolam, yaxshi keldingmi? Rahmat, yaxshi o'tiribsizmi? Rahmat. Kel oqa bolam. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Onaginam, bolaginam yaxshi borib keldinglarmi? Ha, rahmat davlasin. Qanaqasiz? Keling, yaxshi borib keldingizmi oyjonim? Bolam. Kuyovning ishlari nima bo'ldi? Ha, nima bo'lardi? Ertalab siz duo qildingiz-ku, yaxshi hammasi, Xudoga shukr. Kuyovingiz oqlandi. Sevimli kuyovingiz oqlandi. Yaxshi bo'pti-ya. Ko'rgan, kechirganinglar shu bo'lsin ilohim. Ha, ilohim. Hozir uyga borib tashab keldim. Hozir o'ziga qarab sal soqolini olib, yuvinib, kiyinib, hali zamon bolalarini olib keldi. Keladi. Voy, yaxshi bo'pti-ya bolam. Juda yaxshi bo'pti. Mozi, anonob kelgin. Xo'p bo'ladi. Nima ekan? Sizga surprizimiz bor degandik. O'sha surprizni hozir sizga topshiramiz. Taradada! Mana taradada. Qani topinchi nima ekan? Voy, birorta kiyimmi-kin, ha? Onajonim. Har bitta farzandi o'zini orzu havasi bo'ladi. Meni ham dilim tub-tubida bir orzuim bo'lardi. Sizga Allohning baytini ziyorat qilib kelishim umraga yo'llanma olib keldim ona. Bolam, siz bilib bilmasdan dilingizni juda ham ko'p og'ritdim. Faqat meni kechirasiz ona. Bolam, o'zim bolam. Voy, tabriklaymiz oyijon. Ziyoratga taklifni oldik. Oyijon, aytgandim-u, o'g'lingizga sizga surprizlari bor deb. O'ylamagan. Faqat men nodon bolangizni kechirasiz ona. Juda ham siz dilingizni ko'p og'ritdim. Aylana. Xursandmisiz? Chida xursand.